Mening 422 nafar do'stim bor. Lekin men yana shunday yolg'izlik his qilaman. Garchi ular bilan har kuni paranglashib tursaqmi, lekin hech kim meni haqiqiy tushunmaydi. Buning sababi mening ular bilan ularning ko'ziga qarab emas, balki ekran yuziga ismiga qarab paranglashganligimda. Men ekrandan yiroqlab ko'zimni ochdim-da, atrofimga nazar tashladim. Shuning bilan bizda vatgan tordagi ijtimoiy aloqa vositalarining faqat kompyuterni echishimiz bilan tang ishimizni yepishimizga sababchi bo'lgan narsadan iborat ekanligini to'nib yetdim. Bizda bor bo'lgan fan texnikalar faqat mavhum ijtimoiy qatlam, mavhum hamra va mavhum o'zlik tuyg'usi qatorli xiyoliy narsalardan iborat. Bir ko'rurman nuqtasidan o'ylab baqadigan bo'lsak, o'zimizning odamni gangirtib qo'yadigan bir dunyoda yashayotganligimizni his qilamiz. Tor dunyosida biz o'zimiz kontrol qilayotgan fan texnikaning quli bo'ldik. Shaxsiy uchurlarimiz ba'zi bir foyda manfaat uchun hammani qiladigan hayonkashlar tarafidan setilmoqda. Biz bu dunyoda boshqalarga faqat o'zimizning yaxshi tarafimizni ko'rsatamiz. Haqiqiy chin hissiyotimizni chiqarmaymiz. Turmushdagi eng ko'ngilli ish o'z kechirmishlarni boshqalar bilan o'rtoqlashishdir. Lekin atrofimizda o'rtoqlashganda hech kim qolmasa qandayroq hissiyotda bo'lamiz? Do'stlaringiz bilan birga bo'lsangiz, ularmi siz bilan birga bo'ladi. Agar yonfoningizga uchurg'il qarab o'tirsangiz, vaqt kelganda haqiqiy do'stingiz qolmaydi. Biz boshqalarning yurak basgan, inkas yozgan deb chambarakka narsa yo'laymiz-yu, jamiyatdan barbara yiroqlab ketayotganligimizni bilmagan qiyofatga kirib olamiz. Shuncha jafoda yasagan, to'qigan mazmunlarimizni biroz ko'ryapmiz yo'q. Buni ham bilmaymiz. Yalğız qalsanız hech qisi yo'q. Shuni ta'kidlamoqchimanki, agar kitob o'qisangiz, rasm chizsangiz yoki chiniqsangiz, bu hech bo'lmasa sizning zerikishlik turmush kechirmasdan real turmushda yashayotganligingizni, vaqtingizdan unumli foydalanib, uni ahamiyatli ishlarga sarf qilayotganligingizni tushuntiradi. Shunga ommaviy so'rovlarda yalg'izlik his qilganingizda hargiz telefon o'ynamang. Telefoningizga aloqa qurollariga va do'stlaringizga ko'z uzmay qarab o'tirishingiz hojatsiz. Atrofingizga kishilar bilan paranglashing, ular bilan birga yashashni o'rganing. Men liqida odam to'shib ketgan metroda jimjit hukm surguni faqat to'g'ri tushunmayman. Chunki boshqalarning xato tushunib qilishi va sarandab qilishidan qo'rqmasdan paranglashadigan birmi odam yo'q. Biz real jamiyatdan bag'an sari yiroqlashib ketdik. Boshqalar bilan yuz turani fikr almashtirish ehtiyojimizni qondirolmaydigan bo'lib qoldi. Hammamizning bolalarimiz bor. Ular tug'ilishida bizning xuddi mashina odamdek turmush kechirganimizni ko'rgachga bu ishlarimizga ko'nik. Agar siz bolangizga xushalik his qildiramisiz, undaqda bir layoqatli odam hisoblanmaysiz. Bola deganni iPad o'ynab deb qo'llab qo'ysaqda bo'lmaydi. Biz kichik chaqalarda hamisha uyda o'tirmaydik. Hadis do'stlarimiz bilan velosiped bir yerlarga berib o'ynab kelardik. Yugurib, yiqilib, oyoqlarimiz teshilib, ishimizning tizlari yetilib ketadi. Daraxtlarga esib jang o'yin o'ynaydik. Hozir bo'lsa boshlarning jimjitligidan odamni surib bosadi. Bolalar talog'i chiqib o'ynamaydigan bo'ldi. Ilangushlar bekor qoldi. Org'am sakrash, katakchidan sakrash, soyish yurish o'yini deganlarni o'ynaydigan bolalar qolmadi. Biz bir avlod ahmoqlar. Qo'lida ahli iqtidorli telefoni bor bo'lgan haqiqatlar. Telefonimizni etib ekrandan beshingizni ko'taring. Atrofingizdagi amaliy narsalardan huzur elib, hozirning o'zida yashang. Telefondan beshingizni ko'tarsangizlar real dunyoda yashashning qanchalik muhimligini tushunib yetasiz. Sevginimiz sizga mehrli qaradi. Uning shu turqini mangu esingizda tutib oldingiz. Uning bilan tunji qatim qo'l tutishdinglar. O tunji qatim levingizga so'ydi. Ba'zi gapinglar bir yerdan chiqmasmi, lekin uni yanada shunday yaxshi ko'rdingiz. Biror ishni qilgan chog'ingizda to'g'ri xalq olamga jakarlamasdan faqat yeningizga hamroyingizga deydigan bo'ldingiz. Kompyuteringizni setib etib, qiz do'stingizga uzuk elib berdingiz. Mana bular sizning haqiqiy turmushingiz. Keyin sizlar to'y qildinglar. Umringizda tunji qatim qizingizni quchog'ingizga olib, farzand ishqida ko'yishga boshladingiz. Yarim kechada bo'g'ingizning yig'isini uyg'unib ketdingiz. Lekin uyqudan ko'zingizni echish to'limi tasga to'xtadi. Qizingiz cho'ng bo'lib yotib bo'lgan chaqda ko'zingizga issiq yosh oldingiz. Keyin qizingizning bolliq bo'lib siz cho'ngda da bo'ldingiz. Navringizning quchuqingizga olganingizda yillarning ushqandek o'tib ketganligini his qildingiz. O'tgan umringizni eslaganingizda insonlar kashf qilgan uskunlarga qarab o'tirmasdan umringizni astoydillik bilan o'tkazganingizdan xursand bo'ldingiz. Karvat peshida o'tirib, ayolingizning qo'lini chin siqdingiz. Ham uningga sizni so'yiman dedingizda peshonangizga so'yib qo'ydingiz. Jon o'zish oldida turgan ayolingiz sizga zaif ovozda, ayni chaqda yo'ldan ezib qolganingizda sizni uchirtib qolganidan o'zimni baxtli his qilaman dedi. Lekin yuqorida deyilgan ishlarning hech qaysisi yuz bermadi. Chunki siz yonfoningizga qarash bilan bo'lib ketib, o'zingizning qandoq bir baxtni qo'ldan ketkizib qo'yganingizni to'ymay qoldingiz. Shuning uchun yonfoningizni etib, telefondan beshingizni ko'taring. Hayat cheklik. Ömrümüzni tor dünyası için israf qilib etmeyli. Çünkü ömrümüzün ahırda pushaymon qilsaqmi ulgurolmaymiz. Men bu tor dunyosini taraqqiy qilishni ilgari surgan abdaxlarning biri. Tor dunyosida biz bir-birimizning ovozini anglaymiz, lekin bir-birimizni ko'rolmaymiz. Xat yozish orqali aloqa qilishimiz va paranglashimiz. Garchi birlikda vaqt o'tkazsakmi, oramizda 100 turani fikr almashtirish yo'q. Shuning uchun torda haqqi yurak bermasdan atrofingizdagilarga chin mehringizni bering. Ündidarda haqning inkas yozishini, yurak berishini kutmasdan uydan chiqib real dunyoga qadam tashlang. Yonfonimizni etib, telefondan beshingizni ko'taring. To'rdagi videolarga qarabasdan real dunyoda yashashni